Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar hamda musofir chetirgan vatandoshlarimiz. O'zbekistonda hozirgi vaqtdagi chet el valyutalarining kursini sizlarga aytib o'taman. Markaziy bankning 2-iyun sanasiga ko'ra belgilangan valyuta kursi, ya'ni 1 dollarni 10980 so'm deb belgilagan. 1 yevro esa 11778 so'm 22 tiyin. 1 rubl esa 179 so'm 34 tiyinni tashkil etadi. Bu holat kunlik yoki haftaga qarab o'zgarib boradi. Ayni damda 2022 yil 2 uyun holatini sizlarga aytib o'tyapman. Yangiliklarni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan